Assalomu alaykum. Ramazon hayiti barchalaringizga qutlug' bo'lsin. Hayit ayyomiga bag'ishlangan maxsus dasturimizning mehmoni yosh o'zbek qo'shiqchisi Abdulmajid Anquyi. Avvalambor hayitingiz muborak bo'lsin, Anquyi janoblari. Assalomu alaykum. Havalan bor yetib kelgan Ramazon hayit bayramini sizga va sizni hurmatli hamkorlarizga tabriklayman va salom taqdim etaman. Mani ko'rikon aziz muxlislarimga, aziz otajon, onajon, aka uka, opa singillarga, hammalarga qizg'in salomlarimni taqdim etib va bu Ramazon hayit bayramini ularga qutlug' bo'lsin deyman. Avvalambor barcha tomoshabinlarimizni qiziqtirgan savoldan boshlasam, Anquyi janoblari, hayotingiz haqida aytib bersangiz, hozir qayerda yashaysiz? Sizdan ko'p rahmatki, meni bu dasturingizga chaqirganingiz uchun. Men hozir filan Amerikada Florida shahrida yashayman. Florida va Jacksonville shahrida yashayman. Hayot hozir bu yerda g'urbatda o'tadi. G'urbat oson emas. Bevatan, vatandan uzoq yashaymiz. Yaxshi emas. Endi Afg'onistonni tark etishingizdan asosiy maqsad nima edi? Afg'onistonni tark etish maqsad buki, Afg'onistonda hammaga ma'lum va o'zingizga va hammaga ma'lumki, musiqa Afg'onistondan mahrum bo'lgan va musiqa ishini olib borayotgan kishilar yetolmaydi, davom berolmaydi. Bu yagona sababi bo'lgan va men Afg'onistonda yashayotgan vaqtimda Afg'onistondagi orzularim bu ediki, men bir kun bo'lsa o'zbek musiqasiga bir hissa qo'shsam. Ya'ni bu hadafimga yetib olmadim. Orzularim hammasi notakmil qoldi. Afg'onistonda Kobul bilim yurtida darsimni va o'qishimni bitirganimdan keyin umidlarim ko'p edi. Bir kun bo'lsa ediki Afg'oniston merosiga, o'zbek merosiga ko'p bo'lmasam kamroq biron meros qo'shsam, hissa qo'shsam edim. Ammo orzularim notakmil qoldi. Endi o'sha notakmil qolgan orzularingizdan, rejalaringizdan bittasini bizga aytib bersangiz. Men o'z millatimni, farhangimni va asl o'sha musiqiy bumiki bor Afg'onistonda o'zbek xalqini ichida rivoji bor. Shuni rushd bermoqchin edim. Bir hadafim bu ediki, mana shu o'zbek musiqasini akademik qilish uchun, ya'ni buni qolibi o'sha asosiga olib kelish uchun yo'l olib bor edim. Ammo bular bo'lmadi. Endi mana siz bu arsada ish olib borgan ekansiz, mana endi hozir Amerikada yashaysiz, barcha imkoniyatlar bor. Endi o'shanda bo'lib ham buni davom ettirsangiz bo'lmasmi? To'g'ri, hayot uchun non topish uchun ishlayman. Va keyin bir qismat zindagim buki, men uchun musiqa uchun tamom umrimni sarf etganman va bundan ajralib bilmayman. Buni bir tomonga qo'yaman. Non topish uchun ham ketolmayman. Chunki buni bu menga lozim il mazlum degan bir so'z bor. Bu menga lozim. Men shuning uchun qaytganman, bo'ya kelganman. Afg'oniston zindagimni qo'yib bo'ya kelganman. Men bu xotir buki shuni pesh olib kelsam deyo. Va bunda ham emaski, tamom zindagimda yo hayotimda mana hamma non topish uchun ishlasam. Va buning uchun ham hayotimni bir qismatini bunga qo'yganman. Va men hozirda BBC dasturi uchun tayyorlagan qo'shiqim bor deganda jahon ayvonida bir oqilu farzona o'zbekman, qadimdan dahraro xalqishda bir afsona o'zbekman degan bir qo'shiq bor. Buni tayyorlaganman. Umidvorman buni ijro qilsam barcha aziz muxlislarni qalbidan joy oladi. Tiliklarimki bor, buni uchun uzr tilayman. Marhamat, Anquyi janoblari, boshlang, mazza qilib tomosha qilaylik. Thank you.
Thank you.
katta rahmat. Yashang Anhui janoblari, juda ham mazali qo'shiq ijro etdingiz. Buni endi siz Amerikada bo'lib ham o'z shu kasbingizni tark etmagansiz, faoliyat qilib kelyapsiz. Afg'onistondagi san'atkorlar bilan ham, ashulachilar bilan ham aloqadamisiz? Ular nima deydi? Bu borada aytib bersangiz. Albatta, ular bilan hamisha aloqadaman, chun ular hozirgi sharoitda xili sax qiyin hayot kechiradilar. Bir tarafdan hayot muammosi, o'sha oldingi aytganimdek, yeyish va ichish, bu hozir Afg'onistonda bir fojia bor va umidvorman bu eng oz vaqtda inshaalloh yaxshi bo'lib ketsa. Va bir mavzu muhimi buki, Afg'onistondagi san'atkorlar hozir mahrum, ya'ni san'at uchun eshik darvoza qapilgan. Uning uchun ular hech bir asar yaratib bilmaydi va musiqani davom berib bilmaydi va san'atini, hunarini chun keyinga qolib ketyapti. Ya'ni musiqa san'ati bunday bir san'atki, bir insonniki yo bir kishiki 20 yil tadrif va 20 yil dars ham o'qigan bo'lsa, 6 oy yo 1 yilcha qolsa, ya'ni o'sha past dubora yangidan bo'yat shuruq qilsa. Chun bahotir buki, avvalan buki o'sha qo'llari chalg'uvchilar bo'lsa, o'sha avvalgi tekon ishlarini yetolmaydi. Chun mashq, tamrin bunga hamisha niyozi bor, mashq, tamrin kerak. Va dum buki, bu gulu hanjara deganda, bu ham mashq, tamringa niyozi bor, hamisha boyat tamrinda bo'lsa. Va hozir Afg'onistonda hunarmandlariki, do'stlariki, yo buzurgvorlariki, hunar shaydolari bor, yashaydilar. Ular hozir hech narsa qo'llaridan kelmaydi, majbur ular faqat hayotini davom berib boryapti, mahrum holatda yashaydilar. Va men ham gaplashsam o'sha do'stlarim bilan, hamma tashvishlari buki, ya'ni ular Afg'oniston, o'zbek, xususan o'zbeklar o'sha merosi, ya'ni bu musiqasi haqida ular ko'p tashvishda yashaydilar. Endi Anhui janoblari, mana ham siz va ham u yerda Afg'onistondagi san'atkorlar tashvishda ekan. Endi bunday bir vaziyatda Afg'oniston o'zbek musiqasi kelajagini qanday ko'rasiz? Buni hammamiz bilamiz, bir millatni yo bir qavmni uyati o'sha farhanglari, o'sha merosi, kiyimlari, merosi an'anat, o'sha g'izo taomlari yo musiqalari, shular bir millatni bayon etadi. Ammo bir qismati shu musiqani olsak, ko'ramizki, qorong'ida yashaymiz. Ya'ni qorong'u bo'lib kelyapti, o'chib kelyapti. Ya'ni nima desam, o'sha yozilganlari ham ohista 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 o'rtadan ketib boryapti. Nima deganda, musiqa aytdim-ku, o'sha shinavandalar yo eshitay ularni qulog'idan ohista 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 ketib boryapti. Va bir xil insonlar hozir ham yashaydi va bunga davom beradi, ya'ni qo'ymaydiki keyinga qolsa. Va ularga ham katta rahmat deyman va ularki hozir qiyin sharoitda yashaydi va o'zbek musiqasi keyinga qo'li ketyapti, tashvishda, tashvishdaligimizni bildiramiz, bilamiz, hamma biladi. Va qo'limizdan hech zot kelmaydi va ularni ham qo'lidan hech narsa kelmaydi, nima qilsinlar, chorasi nima? Endi shunday bir vaziyatda o'zbek musiqasi yo'qolib ketish xavfi bor deysizmi endi Afg'onistonda? Haqiqatdan, haqiqatdan. Bizlar 20 yil o'sha davomida, oldingi hukumatda davomida qanoatbaxsh, ya'ni kerakli arsaga yetib bilganimiz yo'q. O'sha oldindan ham bizlar mahrum bo'lib kelgan bir kishilardan. Bizlarga o'zbek musiqasi va o'zbek san'atiga meros qoldirish uchun kerakli nimalar bo'lgani yo'q.
yetarli ishlar bo'lgani yo'q. Nima deganda, Afg'onistonda o'sha 20 yil davomida bizlar boshqa millatlarga qaraganda bizlarni musiqamiz ko'p kengga qolib ketgan. Chunki bizlar xolaymiz yo hunarmandlar xolaydi, unga yetarli emas edi. Hunarmandlar support bo'lolmadilar. Va support bo'layotgan hunarmandlar, haqqi bor hunarmandlar ki o'zbek merosi uchun hamisha zahmat etgan kishilar yetarli ularga qaralmagan. O'sha hukumat tomonidan yo siyosatchi yo o'sha buzurgvorlar o'z tomonidan. Ammo biroz yaxshi ishlar bo'lgan, ammo kam, ko'p emas, kam bo'lgan, yetarli bo'lgani yo'q, qanoatbaxsh bo'lgani yo'q. Endi mana siz aytdingizki, oldinroq xorijda yashayotgan qo'shiqchilar yoki san'atkorlar ko'proq harakat qilsin. Buni endi ular bilan siz aloqadamisizlar? Qanday bir asosiy ishlarni qilish uchun bu arsada? Aloqada biz chun ittifoq bitar noittifoq etar degan bir so'z bor. Har harsada ittifoqli o'sha bir guruhiy shaklda bo'lsa yaxshi ish bo'ladi va bizlarni qo'limizdan kelayotgan hozirgi sharoitda qo'limizdan kelayotgan buki bizlar o'sha musiqamizda yaxshi shaklda tuzatib bilamiz. Ya'ni sap deb bilamiz. Video klip etib bilamiz va xalqqa uni tarqatib bilamiz va undan ko'proq ishlariki bizlar siz aytganingizdek ish etib bilsak hozirgacha yetolmagan bizlar, ammo oyandada umidvor bizlarki hayot bo'lsa, zindagi davomi bo'lsa inshaalloh bizlar yaxshi ishlarni va xalqimizga va millatimizga tarqatsak. Endi Anhui janoblari, mana ko'pchilik shu tomoshabinlar sizni taniydi, keyin kam vaqtda yaxshi shuhrat qozonib ketdingiz. Bir ozgina qanday qilib musiqaga ruy keltirganingiz haqida aytib bersangiz. Mana shu yerda endi birinchidan necha yoshda edingiz? Man bu ko'p uzoq qissasi bor. Bu man bir marizli manga nima bo'ldi? Ko'p kichkina edim. Taxriban 13 yoshlarimda fikr qilaman. Bir marizli appendix deymi? Nima dedilar? Bilmayman nima lug'atlari. Shundoq bo'ldim Anhuydan. Doktorlar shundoq dediki, bu faqat shubirg'on borsin va shubirg'onda amaliyot bo'lsin dedilar. Otam onam ham uchun qo'rqadilar o'sha vaqtlarda amaliyotli ko'p nima edi nima desam qo'rqadilar, tashvishli bir gap edi. Mani shubirg'onga olib keldilar, shubirg'onda o'sha Afg'on turk shifoxonasida o'sha yerda man bistar bo'ldim va amaliyot bo'ldim va bir ikki kun davomida o'zimga keldim va tasodifan ya'ni o'sha mani o'tog'imda mani yashaygan o'tog'imda bir kishi degan bistar edi. O'sha davronda telefonlar bor edi, ko'p sesi baland edi. Ularni sesidan hatto eshitib biladiz, uzoqroqda ham uni zang kelsa biladiz. Ya'ni o'sha vaqtda shu mud edi. Mani o'tog'imda yashaygan o'sha ham o'tog'imni telefoniga bir zang keldi, zangda ribobni nimasi bor edi, melodisi bor edi. Ribobni melodisi bor edi, man bilmaydimki, ya'ni bu soz nimarsa soz, nima chalg'uchi, ya'ni o'sha chalinayotgan ribobmi, tamburami yo boshqa olot musiqami, mana unchalikcha bilmayman. Ammo bundan so'radim, man chun kichkina bo'lsam ham ko'p sho'x edim va jur'atli edim, so'ray dedim. So'radimki, aytdimki, shu sozni sesi nima va shuni manga aytib bersang, bayon qilsang. Ya'ni manda telefonim yo'q ediki, man uni o'zimga install qilsam, o'tkazib olsam. Dega, u aytdi, bu dedi, ribobni sesi bu dedi, ribobni sozi dedi. Faqat ribob mani hafizamga qoldi, shu ribob bas. So'ra man, chun nozdonay, padar nozdonay, modar deganday, man o'sha otamni onamni katta o'g'illari bo'lganman va katta avlodlari bo'lganman. Buning uchun girtayman, aytsam ular qabul etadilar. Man qabul aytdim etadi. manga
Aytdim, otam anga bitta ribob olib bering. Sonra otam aytdilarki, ribob otam ham toniydilar, otlarini eshitganlar. Chal olmaysan o'g'lim dedilar, qo'y un marsaga kerak dedilar. Xo'p, bilohira onam ya tavallo qildim, otam ya xullas, man bir ribob oldim, manga bir ribob olib berdilar. Bu ribobni man oldim, janob yalg'iz so'yib, faqat bir cho'p minam. Shundoq qilib chalaman, lekin nima bo'lmaydi, o'sha ribobni sessiya o'xshamaydi. Aytdimki, manga ribob olib bering, aytdilarki shu ribob. Xo'p, bilohira qissani ko'toq qilsam, ribobni chalib yurdim, ko'p, taqriban o'z yonimda 2 yil 3 yil davomida, lekin buni qo'ymadim. Man ko'p aloqaman bo'ldim sessiya. Bilohira mani maktabda do'stlarim xabar bo'ldi, do'stlardan keyin ustodlar xabar bo'ldiki, Majid ribob chaladi. Maktabda o'sha vaqtlarda bizlarni davronimizda taronalar bo'laydi. Aytdilarki, bir o'z da'vat etdilarki, maktabga kelgining, ribobingni olib kelgining, tarona chalgining, bachalar tarona o'qiydi, san ribob chalgin, chalib bilasanmi? Masalan, men chalib bilaman dedim. Keldim maktabga, ribobimni torlari uzilgan, otam manga o'sha tori muchidan ip olib kelganlar, uni topganman, o'sha tori ham o'shandan, bu torlari uzilib ketgan, chunki man ya'ni o'sha maslaki chalmayman, bilmaydim. Sonra keldim, ustodlar bir tarona bor edi, Afg'onistonimo, jonu jahonimo deb, o'sha vaqtda kitoblarni orqasida bor edi. Shuni omadagi olaydilar, ammo manga chalgin dedilar, man chalolmadim. Sonra bir ribob chalayotgan Anxoyli, hozir mani ustozim bo'ladilar, do'st Mamatxon Soqizoda dedilar. Umidvorman sog' salomat bo'lsalar, qizg'in salomlarimni u kishiga taqdim etaman. Va u kishidan ko'p katta rahmatki, mana shu arsiya eshitgan va shu yerda eshitganimga avvalin bor sabab bo'lgan shu kishi, u kishidan minnatdorman. Bu kishi keldilar, ustodlar, o'sha taronalar hammasi omada va bachalar omada, bu ustod chaladilar ribob, voqeatda ribobni sessiya o'xshaydi, u o'zlarini ribobini olib keldilar. 100 dili, 1 dili, 1000 dili deganday, man oshiq shaydo dubora, oshiqtar o shaydotar shu ribobiya bo'ldim. Rubobga bo'lmaysiz. Ustoddan xohish etdim va ustodlar degalar ham ki bor edi, ustoddan xohish etdilarki shu Majidga ribob o'rgatdim. Sonra bilohira manga ustod hamkorlik qildilar, taqriban 2 yil yo 3 yil man u kishini yonida shogirdlik qildim va undan keyin manga shu bir daricha yo bir darvoza ochildiki, man musiqa arsaya qadam qo'ysam va musiqani bir baxsh zindagim intihob etsam va shunga davom bersam. Yani shu rubob orqasidan shuncha shuhrat qozonish va shuncha mashhur bo'lishni umid qilar edingizmi? Fikr qilar edingizmi? Yo'q, haqiqatda yo'q. Man maktabdan chiqayotgan o'sha 12-chi sinfda o'qiyotgan vaqtimda mani orzum bu ediki, bizlarda o'sha mahallamizda ko'proq mashhur va bir TV bor edi, Oyna TV. Buni hamma do'stlar biladilar. Bir qalla orzu qilgandimki, Oyna TV'ga borsam va ko'p emas 1 daqiqa ribob chalsam deyo. Va undan keyin o'sha maktabda xalos etganimdan keyin o'sha yerda ham orzum bu ediki, departamenti musiqiy Kobul bilim yurtiga imtihon bersam va u yerda dars o'qisam. Mani zindagimda bularni man o'zimga intihob etgan edim o'sha maktab davomida. Va lekin munchalicha bo'ladi va bir o'zi eshitaman deb hech vaqt mani umidimda yo'q edi. Ammo aloqam bor ediki ilgari kelsam. Va bir mavzu degan buki, Sitora Afg'onga keldim. Va Sitora Afg'onga sabab bo'lgan ham buki, o'sha nima deydi, ustodlar bilan mashvara qilganimda Kobul bilim yurtiga imtihon beraman deganimda, ustodlar o'sha vaqtda o'sha maktabda xalos bo'layotgan vaqtlarda televizionni tulu e'lonot paxsh etdiki, nima deydi, Sitora Afg'onga e'lonot Stereofon. paxsh etdi. Sonra ustodlardan birtasi aytdilarki, shunga ham bir bo'lgin, qani bir bo'lgin dedilar. Va o'zim ham aytdimki,
shoyat bo'lmasam, chun bu yerda o'rakilikon do'stlar va o'rakilikon kishilar ko'p bilishi kerak va man aytdim, man shoyat yetolmasam, bajara bilmasam. Ammo aloqaman bo'lib qoldim bir kechada, aloqaman bo'lib qoldim bir kechada, tasmim oldimki man boya Borsam. tistora yaponga telefon qilsam, sab desam va qatnashsam barnomasiga, borsam imtihon bersam, bilaoxira barnomaga borsam. Lekin xoshbaxtona o'sha azizlarni tashviqi, ko'maklari va ota onani duosi bilaoxira mani eshittirdi. Endi Anxuysev shu birinchi marta shu mana endi qo'shiq aytgan bo'lsangiz, o'shani ko'ta bizga zamzama qilib bera olasizmi birinchi qo'shig'ingizni? Man oldin o'sha oldingi barnomalaringiz dasturingizda ham va ko'p dasturlarda hamki shundoq barnomalarda bormi so'raydilar. Man avvalen bor o'sha o'zbek farzandiman degan qo'shiqni she'rini Muhammad Rafiq Qodiriy yozganlar va kompozi man so'ralicha fikr qildim, o'zbekistonlik kompoz bu va buni ulug'or shaxsiyatimiz ustod Xayr Muhammad Chovush bu janoblarga ham bular ham buni ijro etganlar va man avvalin bor musiqa o'sha ohangga qo'shiqqa aloqaman bo'lyapman o'sha qo'shiqda. Agar ijozangiz bo'lsa o'qib beraman. Sangiz aslu nasab mendan zamon farzandiman millati o'zbek buyuk sog'liq jon farzandiman menga shoirlik maqom mendur navoiydan nishon ham shijoatda ulug' shayboniy xon menga shoirlik maqom midur navoiydan nishon ham shijoatda ulug' shayboniy xon farzandiman boy qaro bo'buriki saltanat tarbobidur mashrabu maftun kulihi muqtadon farzandman mashrabu maftun kulihi muqtadon farzandman. Anxuy janoblari, mana Afg'onistondan o'zingiz bilan nima olib bordingiz, bu borada aytib bersangiz. Yolg'iz so'rab shu eng nima dardimni qo'zg'adingiz. Mani Amerikaga kelganimda bir xotiram bor. Man zamoni Amerika keldim, shu kampga keldim. Mani 15 yillik yo ko'proq kamroq bir rafiqam o'sha kiribobiki, man avvalin bor unda shu ribob chalishni o'rgandim va unda xili dasturlar Afg'onistondan tashqaridagi mamlakatlar yo Afg'onistondagi butun o'sha istijlardan unda ijro qilgan yaxshi ribobim va yaxshi do'stim va ko'p dilimga shirin xili sadosi ochiq ribobimni qo'limdan oldilar va hozir qayru bermadilar va kitobchalarim o'sha yozgan qo'shiqlarim ularni hammasini oldilar va bermadilar. Bu kiyimlar ki bahar surat boshqa narsalar. Endi Anxuy janoblari, mana siz xorijda yashaysiz, keyin mana o'zbek musiqasi mana bunday bir ahvolga tushgan, yoshlarga tavsiyangiz nima mana shu o'zbek musiqasini rivojlantirish uchun? Yoshlarga aytilayotgan so'zim buki, xususanam o'zbek xalqiga o'sha asl merosiki bor yo asl musiqasiki bor, buni davom berish uchun xohish qilaman. Ya'ni davom bersinlar, bizlarni o'sha hoyatimizda, merosimizda, kelajakka ma'lum qilayotgan mana shu an'anatlarimiz, rasm rivojlarimiz. Ya'ni ular davom bersinlar va umidvor
davom bersinlar. Endi shu yerda yana bir yangi kampusingiz bilan barnomamizni yakunlaymiz. Marhamat, yangi bir qo'shig'ingizni yana o'qib bersangiz. Rahmat, bu qo'shiqim bizlarda Maxtumquli Firog'iy degan ulug'vor u kishi va u kishini bir she'ri bor. Aslan turkmanchada, men turkmancha girtay baladiyatim ko'proq kamroqligi uchun buni biroz o'zbekchada o'zbekcha raqamroq qilganman. Ammo ma'noda tag'irot kelgani yo'q. Aytadilar-ku, zamona shundaydir, ko'zga ilmaslar, har yigitni qo'lda bori bo'lmasa, tillodak so'zingni bir pul olmaslar, har kishini e'tibori bo'lmasa degan qo'shiqni xizmatlaringizga o'qib beraman. Zamona shundaydir, ko'zga ilmaslar, har yigitning qo'lda bori bo'lmasa. Zamona shundaydir, ko'zga ilmaslar, har yigitning qo'lda bori bo'lmasa. Tillodak so'zingni bir pul olmaslar, har kishining eti bori bo'lmasa. Tillodak so'zingni bir pul olmaslar, har kishining eti bori bo'lmasa. Kelgan so'zlar ko'ngil lahshidir. Tan bir tor qafasdir, jon bir vashidir. Tilga kelgan so'zlar ko'ngil lahshidir. Butli suvli savob undan yaxshidir. Har shaharning bir bor zori bo'lmasa. Zamona shundaydir, ko'zga ilmaslar, har yigitning qo'lda bori bo'lmasa. Tillodak so'zingni bir pul olmaslar, har kishining eti bori bo'lmasa.
Davatimizni qabul etib barnomada ishtirok etganingiz uchun katta rahmat. BBC O'zbek dasturi shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Yana uchrashguncha sog'u salomat bo'ling.